Assalomu alaykum, Hilolkom obunachilari. Hilolkom jamoasi bugun Farg'onada. Bugungi ish jarayonimiz Farg'ona Diyor Neftning yonidagi avto tuning magazinida bo'lib o'tadi. Bu yerga hozirda Hikvision kameralarimizni qo'ymoqdamiz. 4 megapikselli звуковой ikki tomonlama sistemasi bor hamda bu yerga 4 megapikselli rangli rangsiz kameralar o'rnatmoqdamiz. Videoni kuzatib boring, oxirida bitgan jarayonni qo'yib ko'rsatamiz. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't. Mana biz hozir navbatdagi obyektimizni bitkazib topshirdik. Buni xulosani o'zini egasidan eshitamiz. Assalomu alaykum. Hilolkom jamoasi bizga kelib, ishlarimizni chiroyli qilib bitkazib berishdi, установка larni tezda qilib berishdi. Kechlaringga rozi bo'linglar, katta rahmat. Sog' bo'ling, rozi bo'lasiz. Ishimizdan mamnunmisiz? Zo'r chiqibdi aka, o'ylaganimizdan ham Sog' zo'r. bo'ling. Kimlar kimga shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqishlari mumkin. Mamnunmisiz? Zo'r chiqibdi aka, o'ylaganimizdan ham zo'r. Today.